parhez, yema, ichma, xamir mumkin emas, shirinlik mumkin emas. Mana shunaqa narsalardan charchadingizmi? Marhamat, Jackson Starfield sizga o'zini Garsina kapsulalarini tavsiya qiladi. Parhezsiz yashash imkoniyati. Bemalol jigar yog'i bosishi, o't qopini dimlanishi, o'tni quyuqlashuvi holatlari, ich qotishlar, ichakdagi muammolar, vazn, ortiqcha vazn muammosi, bezarar ozish imkoniyati va o'z o'rnida surgi vositasi sifatida ham foydalanishingiz mumkin. Qondagi xolesterin miqdorini pasaytiribgina qolmasdan, jigardagi ortiqcha yog'larni eritishga ham yordam beradi va kun davomida sizga to'qlik hissini ham kashf beradigan Garsina mahsulotlari. Imkoniyatingizga qarab mana 300 taligi, 120 taligi hamda 30 talik kapsulalarimizga ega. Ovqatdan oldin 3 tadan yoki 2 tadan ovqatdan yarim soat oldin bemalol ichish imkoniyati bor. Lekin siz odatiy kapsulalarni icha olmaydigan holatlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, siz uchun mana shu Garsina mahsulotimizni o'zini sharbati ham qo'shilgan. Bu yuqorida aytib o'tilgan noni bilan aralashtirilgan holatda. Juda ham xushtam, ichish uchun qulay bo'lgan mahsulotlarimizdir. Bular sizni nafaqatgina chiroyli qomatingizni holatiga keltiribgina qolmasdan, doimiy ravishda immun tizimingizni tartibga solish hamda modda almashinuvini yaxshilash imkoniyatiga ham ega. Va mana shuni hisobiga har qanaqangi ichakdagi hosil bo'ladigan gijoparazitar kasalliklardan, ortiqcha ichakdagi yig'ilib qoladigan toshlardan ham xalos qilish imkoniyatini beradi. Terini chiroyli qiladi, kayfiyatingizni ko'taradi va har xil onkologik ichak kasalliklarini olish imkoniyatini beradi. Bezarar ozmoqchimisiz? Garsina iching.